Munojat tarqalsa, dunyo yarasa. Suv xodamda navot olsa, uylarga bulbul gul bo'yiga shaydo sayrasa. Agar sizlarda o'shlik, sizlar uchun o'shlik xonandalar qo'shiq kuylasa. Albatta assalomu alaykum deb qolamiz. Munavvar Konchonli ijro muxlis va muxlislari, hurmatli tomoshabinlar. Mana bugun ham sizlarga go'zal musiqiy lahzalarni tuhfa qilish ilinchida e'tiboringiz markazda intimoqda namoyonmiz. Va bugungi bizning mehmonimiz yosh iqtidorli xonandalardan birlari To'lunbayev Abduxalil janoblarini taklif qilganmiz va assalomu alaykum. Alaykum assalom Farhodbek. Efir soatlarida xush ko'rdik sizni. Rahmat. Farhod bey, avvalambor shu shunday ko'rsatuvlarni tashkillashtirganlarga, san'atkorlar uchun, barcha uchun tashkillashtirganlarga avvalambor minnatdorchilik bildiraman. Shu qatorda sizga ham ishlaringizga omad tilayman. Bugun ishonchim komil Abduxalil aka siz tomonidan ijro qilgan har bir qo'shiq jonli ijrodagi muxlislarni befarq qoldirmaydi va ularga qandaydir bir yaxshi kayfiyat hadya qiladi. Daholasa shunday deb o'ylayman. Keling unda birinchi qo'shig'ingizni siz tomonidan ijro etiladigan ashulani tinglaymiz va qo'shiqning atalishi. Qo'shiqning atalishi San'atim deb nomlanadi. Bu qo'shiq hammaga ma'lum. Bu qo'shig'i buni Kamoliddin Rahmatov juda maromida chiroyli qilib ijro qilgan. Biz ham endi qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Aynan sizni talqiningizda bugun tinglar ekanmizda. Aziz tomoshabin, marhamat san'at ixlosmandlari Abduxalil To'lanbayev tomonidan ijro etilgan san'atim, ya'ni mana shu insonni talqinida tinglang hamda zavq oling. Ko'zimga patrayov ilingan chog'lar, ko'ksim tikonlarga tilingan chog'lar, ayrilik azob bilingan chog'lar, suyanchim sen bo'lding aziz san'atim, suyanchim sen bo'lding aziz san'atim. Dünya g'amlarida sabrim bitsa ham, qalbimni quzg'unlar zavlar o'tsa ham, ishongan do'stlarim tashlab ketsa ham, ishonchim sen bo'lding aziz san'atim, ishonchim sen bo'lding aziz san'atim. Tilba dunyo mening ikkiga solsa, g'arazli nigohlar yoqamdan olsa, bechora bu ko'nglim yolg'izlab qolsa, suyanchim sen bo'lding aziz san'atim, hayotim sen bo'lding aziz san'atim. Oshma yog'dirib turfa balolar, ko'nglingiz yo'q qilsa ko'ngli qarolar, mehr
kurban onam deyip tilip dualar yupancım sen bul deyip aziz sen adiyim sen atın kadrini ayt kimler biler künlü iş derdiden yarımlar biler seni canda sevgen keremler biler seni canda sevgen insanlar biler kuançım sen buldum aziz sanatım kuançım sen buldum aziz sanatım kuançım sen buldum Hayancım seni buldum Yupancım seni buldum Aziz sanatim Yupancım seni buldum Aziz sanatim Teşekkür, rahmat, minnetdorum ve aziz tomoshabin qarang ki Abdulxalil akamiz tomonidan ijro etilgan san'atam taronasi siz ham kelar ekansiz. Qandaydir o'zingizga bir yaxshi ozuqa oldingiz desak ham bo'lmaydi. Bilasizmi Abdulxalil aka inson ba'zida tushkunlikka tushib qoladi. Mana shunda tushkunlikka tushib qolishda aynan kimgadir san'at yordam beradi. Sababi shaxsan meni misol qilib oladigan bo'lsak, agar men tushkunlikka tushib qolgan bo'lsam, o'zim yoqtirgan biror-bir qo'shiqni tinglayman va mana shu tushkunlikdan chiqib ketishga harakat qilaman. Aynan qo'shiq ashurlar menga juda ham katta yordam beradi. Shu o'rinda Abdulxalil aka tushkunlikka tushgan holda bu vaziyatdan qanday chiqib ketadi? Endi men ham siz holatingizda tushkunlikka tushganimda albatta san'at yordam beradi. Sizni ne aytganda qutqaradi-da tushkunlikdan. Ya'ni shu jarayonda siz qo'shiq ijro qilasizmi yoki tinglaysizmi tushkunlikdan chiqish uchun? Tinglayman ham qo'shiq ijro ham qilasiz. Ijro qilaman. Va yana bir savol beraman, garchi hozirda san'at haqida so'z ketmoqda. San'at siz uchun? San'at albatta bu juda men uchun qadrli narsa deb o'ylayman. Chunki san'at insonni juda bir avvalambor madaniyatga, insoniylikka, san'atkor odamda endi o'zini nima qilishmasa bu yomonlik nimasi bo'lmaydi demoqchimanda. Faqatgina har bir insonga yaxshilik ulashadi. Va san'atdan topganingiz. Qanday deymiz? Katta yutuqlaringizga san'atdan. San'atdan Allohga shukr mana ustozlar yordamida hali yutuqqa ega bo'lyapman, sekin-sekin pog'onama pog'ona chiqyapmiz. Xudo xolasa san'atdan noliydigan kamchiliklar yo'q deb bo'lmaydi, endi kamchiliklar bor biz hali. Xudo xolasa endi ustozlarga xos qilib kelyapmiz. Hali yana bor. Yutuqlaringiz nima? Yutuqlarda endi yutuqlar mana endi pog'onama pog'ona lesa ketyapmiz endi yutuqlar sekin-sekin. Mana bir marta chiqdik, mana yutuqlar, mana shu ikkinchi chiqishimiz. Mana shu yutuq deb o'ylayman, baholasa. Aziz tomoshabin, eslatib o'taman, avvalgi efir soatlarimiz ham, ya'ni efir soatlarimizda ham 2015 yil o'zining chiqishlari ila muxlislardan xushnud etgan san'atkor bugun ikkinchi chiqishlarini albatta sizlarga namoyon qilmoqda. Bu esa yosh umidli xonandamiz Abdulxalil akamiz bo'ladilar. Shunday ekan Abdulxalil aka, siz aynan, xo'p, savolga to'xtalishdan avval kering bir jon ijrodagi bir qo'shiq tinglasak, ana undan so'ng esa savolga o'tamiz. Keyingi qo'shig'ingiz. Keyingi qo'shig'imizni hozir mana bu yerda Ahror Usmonovdan ko'proq qo'shiqlarni ijro qilib turaman. Shundan bir yigit bor edi deb shunday bir qo'shig'i bor. Bir yigit bor edi. Aziz tomoshabin, marhabat. Navbatdagi jonli ijrodagi ashulani tinglashga barchangizni chorlab qolamiz. Bir yigit bor edi. Aynan Abdulxalil aka talqinida. Yillar, davru davronlar o'tib ketar, yoshlik,
kelib zamonlar o'tib ketar yillar davru davronlar o'tib ketar yoshlik kelib zamonlar ul yoshlik chog'larim eslagan onlar bor edi deb umrini bergan bir yigit bor edi deb ko'nglini bergan bazan mehribon shafqat qilguchi ba'zida qalblarning tili tilguchi hayot bazan mehribon shafqat qilguchi ba'zida qalblarning tili tilguchi Şundan biyan siz üçün canın bir güçiye Bir yigit bar idi bir umrini birgen Bir yigit bar idi bir künlini birgen Tilamasman yomonlik sizga qalam qog'oz Tilagayman hamisha baxt bo'lsin yo'lda Lekin bu hayat iru Közge kese yaş Bir yigit bar idi bir Umrini bir gen Lekin bu hayat iru Közge kese yaş Bir yigit bar idi bir Umrini bir gen Bir yigit bar idi ko'nglini bergan Lekin bu hayot iru ko'zga kelsa Bir yigit bar idi umrini bergan Bir yigit bar idi ko'nglini bergan Qarangki, aynan mana shu qo'shiqni tinglar ekanmiz, qandaydir ilhomlandim, zavq oldim. Bir hayotga tushib qolgandek bo'ldim. Mana shunday hayotiy ma'noga chuqur ega qo'shiqlardan har gal, har doim taronim etib yuravering. Garchi mana shunday qo'shiqlar juda ham ko'p tinglovchilar, muxlis va muxlislar tomonidan yaxshi qarshi olinadi. Shu o'rinda yana bir savol beraman sizga va aziz tomoshabinni eslatib o'tamiz. Hozirda siz devosita jonli efirimizni ko'rmoqdasiz. Qo'shiqchilarimiz ham jonli ijroda qo'shiqlaridan ijro qilmoqda. Sozandalarimiz ham jonli tarzda o'z kuylarini xonish qilmoqda. Hamo haylikda. Kamchilik xatolar bo'lsa, aybga buyurmaysizlar. Aynan Abduxalil aka, sizda hayotingizdagi shiyoringiz qanday? Hayotdagi shiyoringiz? Hayotdagi shiyorim albatta avvalambor oila. Shiyor oila deb bilish kerak deb o'ylayman inson. Oilani chiroyli joyda, hamyon o'rnida olib kelsa,
Şu endi odamlarga yaxshilik yana bir shior. Va qaraqa shior oylar. Oila va san'at. Misol tarozini yorib o'lchaydigan bo'lsak, ikkita tarozi. Mana shu ikkita tarozini olib ketish hayotda sizga qiyin bo'lmayaptimi? Endi albatta oson. Oson nom bo'lmaydi degandek albatta bo'ladi, qiyinchilik bo'ladi. Lekin albatta sabr qilsiz, men o'zi nima qilib yosh o'tgan sari, harakat qilgan sari o'zidan hayot nimasini o'zidan bilib borasiz ekanda. Allohga shukr endi. Allohga tavakkal qilganimiz uchun bog'lasa yaxshi, uni ham buni ham. Bir pallada teng olib ketayapsiz. Ba'zan bilamizki, aziz tomoshabin bunga ko'pchilik tomoshabinlar garchi ishonadi, bu garchi ishonmasligi mumkin, san'atkor to'g'riroq aytsak, ko'proq vaqtlari ko'chada o'tadi, xizmatchilik, safarlarda, gastrollarda o'tadi. Ba'zida esa hattoki tong saharda ham uyga xizmat tugatib kelishlar holatlari ham bo'ladi-da. Shunda oiladagilarning munosabati, farzandlarning diydorini ko'ramanmi? Yo'q. Sen shunday xalqda to'yda xizmat qilib yuraverasanmi? Men ham bormanku degan uyda nizolar bo'lmaganmi? Juft halol tomonda misol tariqasida. To'g'ri gaplaringiz, lekin birinchi uchirda oila ota-onamni chizgan chizig'idan chiqmaganligim uchun ishonishadi. Endi ancha-muncha kamchiliklar bo'ladi, kechib qolishlar, boshqalar. Endi bu to'ylarda bo'ladi. Shunda koyid albatta. Nimaga koyid ular? Mana biz ham bolalarimiz bor, mana bolalarimizga xavotir olamiz, shuning singari ular ham endi o'zimiz hayotimizdan nima qilamiz-da. Shuning singari xavotir olar ekan. Aynan xavotir oladi. Haqiqatan ham san'atkorni ishi, qo'shiq ijro qilishi ko'pchilik insonlarga oson tuyuladi. Aynan mana shu oson tuyuladigan insonlarga sizni o'z fikringiz, san'atda nonini yeyish uchun shunday yengil qo'shiq ijro qilib yoki bitta qo'shiqni yodlab qo'yishdan iborat deb o'ylaysizmi? Albatta, men o'zimda juda ham kamchilik ko'p deb o'ylayman. Endi Allohga shukr, yaqinlarim hali nima degan yo'q, lekin baribir o'zimda shunaqa his qilaman. Kamchiliklarim ko'p, kamchiliklar ko'p. Yo'q, savol tushmadingiz. Hozir kamchilik xatolar haqida ketaman. Aynan san'atda nonini yeyish oson yoki o'zgarish mashaqqatlari bor? Oddiyroq qilib aytganda. O'zgarish mashaqqatlari bor albatta. San'atkor bo'lib bo'lish o'zi bir oson emas-ku. Shuning nonini yeyman degandan keyin albatta u avvalambor san'atni yo'lini yaxshi olib tekiz olib kelsa, yana non topa oladi bundan. Endi buni muxlislar nima qiladi-yu? Intamaqta Munavvar kun jonli ijro dasturi va bugungi biz mehmonimiz haqiqatan ham o'z ishiga sodiq va muhabbatli inson deb bemalol ayta olamiz. Abduxalil aka, yana bir karra xush kelibsiz. Abduxalil aka, keling endi navbatdagi jonli ijroda siz tomonidan kuylanishga harakat qilayotgan taronangiz haqida ozgina ma'lumot ashulangiz. Ana undan so'ng esa mana shu taronaga to'xtalamiz. Biz aynan shu ko'rsatuvga yana bir qo'shiq tayyorladik, lekin oz muddatda bo'ldi bu. Yaqinda tayyorladik qo'shiqni. Ya'ni chet ellarda ishlaydigan yaqinlarimiz jo'natgan ekan, buni shu qo'shiqni ijro qilib bersiz deb. Agar sir bo'lmasa, nomi. Nomi Musofirlik deb nomlanadi. Musofirlikda kun kechirgan yaqinlarimiz endi ilhomlanib yozgan she'rlar edi. Demak, nafaqat siz o'shlik qirg'izistonlik tinglovchilaringizni iltimosni inobatga oldingiz. Hattoki chet o'lkalarda ish pul topaman deb tirikchilik ortidan mehnat qilayotgan bizning hamyurtlarimiz uchun ham qo'shiq kuyladingiz. Demak, eksklyuziv premyera aziz tomoshabin qarshi oling. Kamchilik xatolar bo'lsa, aybga buyurmang, sababki maxsus bugungi efir uchun, Munavvar kun dasturi uchun bir kun mobaynida tunlar bedor bo'lib tayyorgarlik ko'rgan Abduxalil akamiz. Marhamat. Qilgan mehnat jonini yana gaplaringiz kelmasin malol musofirning noni ha
halaldan halal. Yana gaplaringiz kelmasin malol. Musofirning noni halaldan halal. Mehnat yiydi hayalın sağınç, zerre itibardan küzide sevinç. Ufak erkek bulsun veya ki ayal, musafirnin nanı halaldan halal. Ufak erkek bulsun veya ki ayal, musafirning noni haloldan halol. Issiqmi sovuqmi halolmas makon. Hazreti insan yumuşu tükenmez şimdi ya bahar. Uyda yaşaşni oğul kızı bile yayra yaşnaşni. Kaimen yüreği çekmesin azar. Musafirnin nanı halalda halal. Kaimen yüreği çekmesin azar. Musafirnin nanı halaldan halal. Uning qattiq noni halaldan halal. Halaldan halal. Halaldan halal. Albatta tashakkur zo'r. Mazza qilib tinglaringiz, to'g'riroq uni aytsak, mana shu siz tomonidan ijro etilgan yangi qo'shiqni. Aynan mana shu qo'shig'ingizda bastakor ekan musiqani kim sayqaladi? Adashmasam bu qo'shig'ini hali to'g'ri nima qilmadim-ku. Kitoblarda Marhaboxonning she'ri deb eshitdim, lekin o'qiganim yo'q. Marhabopamiz shoir Marhabopami. Bastakor she'rlarini o'qimadik. She'rni bastakori, ya'ni she'ri quruq o'zi keldi, so'zimiz kuyga solib. Bastakori o'zim desam ham bo'ladi. Lekin ustozlar yordamida baribir o'zim to'liqlay olmayman, ustozlar bilan birga. Haqiqatan aynan so'z bilan, mana shu so'z bilan musiqani hamohangligiga juda ham zo'r mos tushgan, qo'shiqqa sizning ohangingizga ham zo'r tushgan. Albatta birinchi ochib ko'raman, hozirda bizni onlayn orqali tomosha qilayotgan Rossiya, Qozog'iston, hattoki Amerika, Turkiyada ko'rganlar ham zavq oldi, sog'inch hissi, aynan ishga bo'lgan muhabbatlar ham oshdi degan bo'lig'i bo'lmasa kerak. Ko'pchilik haqiqatan chet o'lkalarda ishlash oson, juda ham mazza qilib ishlaysan, lekin uni mashaqqati esa ehtiyot ojiz buni taqlagan, to'g'rimi? Albatta. Minnatdormiz, ijodiy barkamollik tilaymiz va keling yana bir savol bersam sizga. Ozgina siz hazilga boy yoki hazilga yo'qmisiz? Hayotdan ko'rinishdan hazilga yo'q o'xshab turaman. O'zimga bilinadi bu. O'zi hazilni yaxshi ko'raman. Yaxshi ko'rasiz. Agar siz Abduhalil aka oltin baliq tutib olganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Kayfiyatni ko'taramiz-da biroz. Albatta, oltin baliqni ko'rgandan keyin juda tilaklar ko'payib ketadi. Qaysi bir holatda? Yana 3ta tilak, qaysi bir tilaklarni bildirgan bo'lardingiz? Albatta, birinchi uchirda bizni shunchalik voyaga yetkizgan ota-onamga uzoq umr tilagan bo'lardim. Shu san'at sohasida yana ham oldinga, ustozlar yordamida yana ham oldinga qadam qo'yishdi. Endi uchinchisi, oila bilan tinchlik totuvlikda.
Rahmat, barakalla. Men esa aziz tomoshabin, mana shu savolni menga bersangiz, men oltin baliqni qo'g'irib yeb qo'ygan bo'larman, to'g'risini aytsammi? Men adashamiz. Ayni pallada navbatdagi ashxonangizni ham qarshi olsak. Ayni pallada Anjon Xolmatov o'shlik shoirimiz biz uchun qadrli bo'lgan ustoz she'rlaridan maromida ijro qilgan Sherali Jo'rayev ustoz ijro qilgan Asta Asta sen ketding asta asta qo'shig'ini ijro qilib bermoqchi. Demak, ustoz hamkorimiz Mug'oniyda bugun munavvar kun dasturida yod aylar ekanmizda. Albatta. Rahmat, tashakkur. Demak, aziz tomoshabin, bu qo'shiqni sizlar juda ham ko'p marotaba tinglagansiz va sog'ingansiz desak bo'lmaganga bo'lmasa kerak. Aynan mana shu qo'shiqni hozirda sizlar tinglash yana bir karra tinglash imkoniga egasiz. Asta asta Abduhalil akamiz haqida. Ketting asta asta bormoqdaman yo'qola ortingdan asta asta gulga gul bergan oshir hayda jazo yana oyir gulga gul bergan Hayda cazao gelayi Min siya günahkarman Gül tutup beste beste Min siya günahkarman Gül tutup beste beste Ham meni qiynayursan Ham özing yig'layursan Ham meni qiynayursan Ham özing yig'layursan Bilmasmiding nega rav Joninga jon Hayırlısın Bilmez mi diye Yara Canı yiyecek Hayırlısın Yürgen deres, deres, deres. Aa, sen kitsin, asla, asla.
Rahmat, teşekkür ederim. Sağ olun, selamat olun. Mana şu qo'shiqni kuylash jarayonida va tinglovchilarimizga xushvaqtli daqiqalarni hadya etdingiz desek ham bunaqa bo'lmasa kerak. Borib bo'ling, sog' bo'ling. Va keling yana bir savol bersam, aynan siz qo'shiq yaratish jarayonida qaysi shoirlarni qo'shiqlari ko'proq sizga yoqadi va qaysi shoirlarni she'rlarini ko'proq qo'shiqingizga ishlatasiz? Şairlerden Muğanni'ni Muğanni şunlardan Aşer Navoiy'ni qo'shiqlardan aytamiz. Demak siz faqat chuqur ma'noga ega bo'lgan she'rlardan foydalangan holda qo'shiq yaratar ekansiz. Shu jumlada shu o'rinda tarbiyaga chaqirguvchi taronalarni ham kuylashga harakat qilib ko'rganmisiz? Albatta. Şimdi tarbiyeye bana toylarda namuslar gibi çıkamasın o. Şimdi elbette bu koşullar güdeyen adamlar gibi yakışı manzara buladı. Şimdi koşullarını da çıran kullanırız. Mesela üçünün kaysa bir koşullarda siz tarbiyeye çakır göçü koşullarda? Tarbiyeye çakır göçü. Mesela üçün Ahrar Osmanlı'da etkenimde koşullarını köp çıran kutlaman. Şunlardan iki köz degen koşullu var. Şimdi şu koşullarını güdeyen bir yürekden desem hem oladı, buna koşullarını cevaptım. Bu olmasa hala sizce bir iltik olmasına olmak kalamaz. Aynen Ahrar Osmanov'da iki göz koşullarını sizinle talqınınızda bir deyilak veririz. Oladı mı? Elbette. Merhamat aziz, tamoşabin. Yani nabatı yeter olanı karşı olayın. Abdülhalil Akamız iki rosta. İki göz kör bolsa bolsa, lekin kalp gözün kör bolmasa. Qolgan ise koşuq tinglash jarayonida. Bilasiz va zavq olasiz. Tunchi bor
bir külbe yaxşı qalvali kaşa da burdan onu yaxşıra Yetiyanat bir yana yaxşı aqibatsız qarında oşlan yüzdə dağı bulsa bulsi dildə də ağı bulmasın yüzdə dağı bulsa bulsi dildə də milleti sevgenden fayda milleti sağken zarar ilmi var asıttın fayda ilmi yok cahil zarar dini bağır dini bağır gayrıdın fayda dini yok kafir zarar avvali hal bulsa bulsi ahri har bulmasın avvali hal bulsa bulsi ahri har bulmasın. Rahmat, tashakkur, minnatdormiz. Bor bo'ling, albatta ijodingizga barkam oratlik emas. Aziz tomoshabin, sizlarga esa sog'lik, salomatlik va hayotda yaqinlaringizni hamisha qadrlash, ularni yod aylar yodingizdan ko'tarilmasin. Mana shunday hayotiy ma'noga ega bo'lgan qo'shiqlar san'atkorlarimiz tomonidan hamisha jarang sochib turaversin. Va qarayki, sizga hozir yana bir savol beraman. Orzularingiz haqida, kelajakdagi orzularingiz va oldingizga qo'ygan rejalar haqida ham to'xtalib o'tsangiz. Orzularimiz endi albatta kelajakka yaxshi nima bilan qarash ezgulik bilan yana ham bir oldinga intilib yana ham bir ustoz san'atkorlar orqasidan shularga yetishish orzularimiz shu. Rejalar? Rejalar albatta rejalar ham shunga o'xshash deb o'ylayman. Albatta yaxshi oldinga qo'ygan maqsadlarimiz xudo xolisa yana ham yangi qo'shiqlar qilib, yangi ijodlar bilan muxlislar qalbini xushnud aylash. Xushnud aylash, xudo xolisa yanagi ko'rsatuvlarimizda bu safar to'g'risi jindek shashilish bo'lib qoldi, o'zingizga ma'lum, Arhodbek. Shuning uchun jindek og'riqlarimiz ham bor. Shuning uchun uzr oldindan avval uzr. Shuning uchun aziz tomoshabin kamchilik xatolar bo'lsa aybga buyurmaysizlar. Jonli ijroda har bir qo'shiqni kuylash o'ziga yarasha mehnat, mashaqqat talab qilinadi va ovoz, ohang og'rimasligini ham talab qiladi, charchamasligini ham. Keling, navbatdagi qo'shig'ingizni tinglaymiz endi. Navbatdagi qo'shig'imiz Chekka bir qishloq deb nomlanadi. Shu qo'shiqni ijro beramiz.
bir kışlıqning chekka uyida sumbul sochlarini tarab turgan qiz kunduzlari yashana sal uyida tungi tushlarda meni ko'rgan qiz kunduzlari yashana sal uyida tungi tushlarda meni ko'rgan qiz Kuralay gözleri, kara çığları Bir züm hayallerde kalsa nitersen Kuralay gözleri, kara çığları Bir züm hayallerde kalsa nitersen Sana uz halinge koymaydı bari Can ginen baş olup hayge gidersen Sana uz halinge Koymaydı bari Can yine baş alıp Hayge giderse Çekke bir kışlıqning Çekke güyde Sümbül saçlarını Tarap örgen kız Kündüzleri yaşanır Misal güyde Tüngi tüşlerde Mini körgen kız Ayansız dengizler, tolkunlar ara Görünmez kırlakla süzüp barmayman Sevmini kalbimge aylan geldir ya Sanin salinde ümit üzmeymen Ayansız dengizler Kullar ara, görünmez kırgakka süzüp barmayman Ey minin kalbimge aylengen dünya Senin salinde ümit üzmeymen Senin salinde ümit üzmeymen Kör mehdorimiz albatta avasta bo'lsa men bir oz to'liqishni his qilmoqdaman. Lekin bugungi mehnatingiz, har bir qo'shiq ijro qilishingiz ko'pchilik insonlarni xursand qildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tomoshabinlar esa yaxshi ozuqa olishdi. Madaniy hordiq. Buni esa siz hadya qildingiz. Tashakkur so'zlarimizni izhor qilamiz. Albatta. Bor bo'ling, salomat bo'ling. Va qarangki, vaqt oliy hakam o'z hukmiga oladi. Yıllar, oylar, dakikalar o'taveradi. Yangi kun, tong otadi, kech keladi. Shu tariqa bizning ham ibrsodlarimiz bugun sekin astali bilan o'sib boraga bormoqda. Shu o'rinda tilak va istaklarni qarshi olsak. Tilaklarim avvalambor bu taklif ketganimdek ota-onamdan albatta umrlari uzoq bo'lsin birinchi o'rindan. Ustozlar bilan birga yordam Bularga sağlık salamatlik dileyman. Yana tilaklarim şu intimoq teleradio kompaniyasi yana ham bizga shunday shunday sharoitlarni qilib bizga ularga ham sağlık salamatlik dileyman. İloho ishlarda barkamonlik. Shu qatorda sizga ham Farhodbek ishlaringizda omad dileyman. Rahmat, tashakkur. Albatta sizning ham ijodiy faoliyatlaringizga barkamonlik tilaymiz. Ulkan zafarlar tilaymiz. Qush kabi misol uching va mana shu sizning uchingiz ko'pchilik insonlarga yaxshi onlarni va yaxshiliklarni ulasin. Jumladan siz tomonidan ijro etilgan qo'shiqlar ham. Sog' bo'ling, baxtingizga ota-onangiz tinch va sizning rohatingizni ko'rsin kamolingizda. Aziz tomoshabin, sizlarga ham mana shu tilaklarni bildiramiz. Baxtimizga barcha farzandlarni baxtiga ota-onalarimiz sog' bo'lsin. El yurtimiz tinch, osmonimiz esa musaffo bo'lsin. Kelgusi intimoq munavvar kun jonli ijroda ko'rishguncha xayr omon bo'ling.